Assalomu alaykum, hurmatli qashqadaryoliklar. Mana bugun Qashqadaryomizga ajoyib bloger Ashur aka Karim tashrif buyurdi. Kecha Yerqo'rg'onda kutib oldik. 12 soatlik vaqtini yo'llarda o'tkazib, bizni xonadonimizga, Koson tumaniga, Ushoqtepa qishlog'iga tashrif buyurgan ekan. Kattadan katta rahmat aytamiz. Mana nevaralari Oybekjon, Nurbujonlar, ular salom aytibdi nevaralariga. Ularga ham katta rahmat. Omon bo'lsin, bobosidek eliga, xalqiga, O'zbekistonimizga xizmat qiladigan insonlar bo'lsin. Mana bu kamtarona dasturxonimizga bugun qarangki shifo haqida gapirdi. Biz yana onamiz ochdi, opitimiz. Chunki shifoni bu qadriga yetmagan ekanmiz. Ashur aka shifo haqida yaxshi gaplar, ota bobolarimizda qolgan gaplarni gapirdiki, biz faxrlanib ketdik. Bundagi yer bilan tuproq inson bilan birga yaralganligini, bu tuproq ustida o'tirish bir odamga energetika berayotganlarini eshitib juda boshimiz ochib aytdi. Mana Aktam buva, Anvar buva mana tollarda aytdi, toldagi o'tirib suyanib qadim-qadimdan ota bobolarimizga soyabon tutayotgan tolimizni tagida o'tirishni o'zi bir katta rahmat. Mana Ushoqtepaga, To'lg'aga shu bir Nuroniylar choyxonasini ochib qo'ying, shubada o'tirib ular ham bir xil madaniy hordiq chiqarsin dedi, yo'llarni ochib qo'ying dedi. Shu kishini gaplarini e'tiborga olamiz. Ko'rsatgan ko'rsatmalarini to'liq bajaramiz degan niyatdaman. Vodiy bilan Qashqadaryoni bordi keldisi yo'qolmasin. Har doim elimizga, xalqimizga xizmatda bo'lsin. Mana bizning nevaralarimiz ham Tog'ayevlardan mana shu Mustafolar ham, Anvarbon nevaralari ham blogerlar bo'lib xalqqa, vatanga, yurtga xizmat qiladigan insonlar bo'lsin deymiz. Qayerda eshitayotganlar bo'lsa sog' salomat yurtimizga qaytib kelsin. Ashur aka Karim bilan ularning xonadonida biz xizmat qilish bizga nasib etsin deymiz. Omon bo'laylik, har doim elimiz tinch bo'lsin. Ashur aka yana bir bora xush kelibsiz. Oilaviy sizga omad, baxt tilab qolamiz. Lekin baribir vaqt g'animat deydi, vaqt cheklangan deydi. Bizga shunday cheklangan vaqtda ham siz kelibsiz, bu sharaf. Mana qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelgan ekansiz. Do'stligimiz abadiy, vodiy Qashqadaryo yashasin, yayrasin. Omon bo'ling. Yasin. Hazar.